Köşk qoşığı. Polat rəngli asman. Altın kəbi aftab görünməz. Bəlki dərəxtlərgə tökülgəndir onun tillası. Hatta yerdəgi xəzan yatıbdı küz havasıdan məst. Amma yalğız özün kökləm kəbi küznin bəlası. Köşk. Ustunlarida qadim sharqning afsungar naqshi kuz ziynatlamoqda atrofdagi bog'ni sidqidil o'z tilida kuylar tabiat u kuhansol baxshi ajib orzularga oshno tutunmoqdadir ko'ngil yomg'ir yog'ar mayin shivalab shivirlab so'ylar har tomchi o'z sirin yaproqlarning quloqlariga o'rtada olovning jigar bag'ri lovullab kuyar va qahva toshadi qaynoqdonning qirg'oqlaridan. Liboslaring qalin, ko'zlaring termilgan ranglarga, qo'lingda bir finjon, barmoqlaring o'par baxtiyor, chekkan azoblarin unutgancha to'lib farahga, ko'zlaringga to'ymay termiladi qahva telbavor. Sen uni ichasan, olov esa yonar jigarxun, ortib borar har lahza kuzning ham nechundir zardobi borliqda har bir barg xazonu ey chehrasi gulgun ko'klamga ont ichar afsungar ko'zlaring girdobi.